Joriy yilning 2-dekabr kuni Andijon davlat pedagogika institutida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tashabbusi bilan ayollar jinoyatchiligi, jamiyat barqarorligiga tahdid soluvchi ijtimoiy muammo va xotin-qizlar zo'ravonligiga qarshimiz mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Tadbirda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi o'rinbosari Nilufar Mo'minova, institut rahbariyati va bir guruh talaba yoshlar ishtirok etdi. Davra suhbati davomida mamlakatimizda ayollar huquqlarini himoya qilish maqsadida qabul qilingan me'yoriy hujjatlar, xususan xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi hamda xotin-qizlar va erkaklar teng huquq va imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunlari haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Shu bilan birga yaratilgan imkoniyatlarga qaramay xotin-qizlar tomonidan og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar sodir etilayotgani, ayrim shaxslar tomonidan ayollarga nisbatan tazyiq va zo'ravonlik holatlari hali ham uchrayotgani ta'kidlandi. Bunday zo'ravonlik nafaqat ayolga, balki butun oilaga, ayniqsa bolalar ruhiyatiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi aniq misollar yordamida yetkazildi. Bundan tashqari, joriy yilning o'tgan 11 oy davomida Andijon viloyatida xotin-qizlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar, ularning sabablari, tazyiq va zo'ravonlik tushunchalari, jabrlanganlarga himoya orderlari rasmiylashtirish tartibi va order talablarini buzganlik uchun belgilangan javobgarlik to'g'risida ham atroflicha ma'lumotlar taqdim etildi. Davra suhbati yakunida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollari bilan murojaat qilishib, mutaxassislar tomonidan ularga batafsil javoblar oldilar. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan talaba yoshlar o'rtasida davra suhbat olib borildi va bu davra suhbatida biz o'zimiz uchun kerak bo'lgan juda ham katta ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bunaqa vaziyatlarga duch kelganimizda qanaqa chiqib ketishimiz kerak va kimlarga murojaat qilishimiz kerakligi haqida ham to'liq ma'lumotlarga ega bo'ldik. Tashkil etilgan davra suhbati talabalar uchun muhim huquqiy bilim manbai bo'lib xizmat qildi.